Mana shu Belarusimiz sotiladi. Mana traktorda o'zi пресс-подбор sotilmaydi, akalar. Пресс-подбор sotilmaydi. Traktorda o'zi sotiladi. Sariq nomerda. Mana ko'rib turibsizlar. Hamma joyi родной. Hech qayeri ochilmagan. Mana даже apparat, топливный насос yevroda turibdi. Shular ham ochilmagan. 100% traktorga. Mana. Hamma joyi законный. Тонировка chalar urilgan. Akalar, negasi kerak emas. Oladiganlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Bekorchilar bezovta qilmasin. Mana. Hamma joyi заводской. Ручник lari ham ishlaydi. Mana. Mana. Ko'rib turibsizlar. Hamma joyi родной. Юбилейный lari bor, mana 21. Заводской kimlargadir o'xshab 20 ni 21 demaymiz. Mana. Hamma joyi родной. Traktorga gap bo'lishi mumkin emas. Hech qayerga alishmagan. Texnika. Oladiganlar telefon qilaversin. Yili 21, narxi 250 million. Oz-moz yo'l kirosiga o'tib beramiz. Unda kami ko'p emas, oz-moz. Yoqqanlar laykni bosadi, tamom. Obunani bosasizlar. Mana. Laykni bosaverasizlar. Hamma joyi родной. Traktorchaga. Oldiga ikkita balon qo'yganman. Nortek. Orqa заводской. Белшина da turibdi. Видушь umuman ishlatmaganman, lekin ishlab turibdi 100%. Hech qayeri ochilmagan. Видушь lar ham ochilmagan mana. Hamma joyi родной. Oladiganlar telefon qilaverasizlar. Balonlari yangi. Qashqadaryo Mirishkor, kasbi Mirishkor desalar o'zi bilib olinadi. Mana. Sarg'i nomerga turibdi. Уже bilib oldingizlar. Документ сразу notarius. Pul samasa bo'ldi. Naqdga sotiladi. Variant unaqa bunaqa ketmaydi. Akalar, laykni bosasizlar, только yuboramiz traktorchilarga.